Tabrik uchun so'z Zafarobod tuman hokimi Rajabov Nodirbek Muxtorovichga. Assalomu alaykum, qadrli faxriylar, bayram qatnashchilari. Har yili 9-may kuni mamlakatimizda qutlug bir sana, xotira va qadrlash kuni umumxalq bayrami sifatida nishonlanadi. Bugun siz bilan ana shu ezgu sanani nishonlash uchun to'planib turibmiz. Avvalo barchangizni ushbu bayram bilan tabriklagan holda sizlarga sihat-salomatlik, uzoq umr, xalqimiz baxt-saodat yo'lida ishlaringizga ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Xotira va qadr tushunchasi biz uchun muqaddas tushuncha, milliy qadriyatlarimizdir. El-yurtga nafi tekkan, xalqning ozodligi va erki uchun kurashgan insonlar xotirasini e'zozlash qadimiy va boqiy an'analarimizdan hisoblanadi. Shu bois vatan ozodligi uchun kurashgan qahramon hamyurtlarimiz o'zingizning ezgu ishlar bilan xalqqa foyda keltirgan insonlar nomlari bilan tilga olinib, xotirasi ulug'lanib kelinmoqda. Mustaqillik yillarida o'tgan xotirasini eslash yangi ma'no kashf etib, mamlakatimiz miqyosida ko'plab savobli ishlar amalga oshirilmoqda. Mamlakatimiz poytaxti Toshkent shahrida shahidlar xotirasi maskani bunyod etilib, Qatag'on qurbonlari muzeyi tashkil qilinganligi, Mustaqillik maydonida 2. jahon urushida qatnashib, jangda halok bo'lgan o'zbekistonlik nomlari bitilgan xotira kitobi o'rnatilganligi ana shunday xayrli ishlar yorqin misol bo'la oladi. Bugungi kunda har bir viloyat va tumanda, shahar va qishloqlarda nafaqat 2. jahon urushida halok bo'lganlar bilan, shu bilan birga mamlakatimizda ishlab chiqarish, fan, madaniyat va sport sohasining yuksalishiga munosib hissa qo'shgan insonlar xotirasiga bag'ishlangan ziyoratgoh maskanlar bunyod etilgan. So'zimning oxirida sizlar yana bir bor umumxalq bayrami xotir va qadrlash kuni bilan chin yurakdan tabriklayman. Hammalaringizni yana bir marta bayram bilan tabriklayman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. So'z mehnat faxriysi Tinchlik Berdibekovga, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli zafarobodliklar. Mana bugun shu 9-may g'alaba va qadrlash kunini eslab, demak, o'tganlarni qadrlash, hozirgi zamonni qadriga yetish, kelajakni eslab, hozirgi zamon deb shunday zamonda bo'layotganlarni, bularning qadriga yetib, hozirgi zamon va o'tgan zamonlarni tasdiqlab, mana bu yerda 3 avlodda odam o'tiribdi. Keksalar, yoshlar, kelajagimiz o'tiribdi. Ular hozirgi mustaqillik davrining juda qadrini bilishimiz kerak. Shu o'tganlarning oxirati obod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Mana nafaqat urush, tinch hayotlarda ham davlatimizga, jamiyatimizga, xalqimizga xizmat qilib o'tib ketgan insonlarni bugun, ertan, 3 kun qadrlab, qabristonlarga borib, qadamjalarga borib, uylarda bo'lib, ularni duo qata qilib eslash sizning va bizning burchimiz. Bu burçumuzu her günü, her daim, her keçe günü eslaşımız gerek. Bayramlarımızı bile tabirleyin. Sağ olunuzda, salamat olunuzda, yurtumuz tıç, halkımız aman olsun. Demek nabattaki söz, mihnat faxriysi Norboy Ochilovga, marhamat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz zafarobodliklar. Yurtimizda, sevikli diyorimizda bayramlar ko'p. Bugungi xotira va qadrlash kuni ushbu bayramlar safidan alohida o'ringa ega, juda ham katta ahamiyatga ega mog'lik bo'lgan ajoyib bayramdir. Men mahalla faoli sifatida, faxriysi sifatida o'rtoqlar barchangizni ushbu bayram bilan samimiy oilamiz nomidan, mahallamiz ko'p sonli. Bo'ston mahallasi tumanda eng katta, eng yirik mahallasi bo'linadi. Mana shu mahalla mehnatkashlari nomidan barcha yurtdoshlarimizni, aziz zafarobodliklarni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarning barchalaringizga sihat salomatlik, uzoq umr ko'rib, yurtimiz, xalqimiz mehnat sharafi uchun, xalqimizning yaxshi yashashi uchun o'z mehnatlaringizni ayamaysiz degan umiddaman. E'tiborlaringiz uchun kattadan katta rahmat. Thank you.
Thank you.